Bugun judayam xursandman. Kuzatuvchilarimning aksariyatlari ota-onalardan iborat bo'lganligi uchun Beaubien bilan hamkorlikda konkurs, ya'ni zo'r challenge e'lon qilamiz. Challengeimizda g'olib bo'lgan 10 kishiga pul yutug'i va pul yutug'ining yoniga esa Beaubien brendining kosmetikalari sovg'a qilinadi. Agar bilsangiz, men doim farzandlarim uchun eng yaxshi mahsulotlarni izlayman va Beaubien esa allaqachon bizani oilamiz a'zosiga aylanib bo'lgan. Sababi Beaubienning mahsulotlarining sifatlari eng oliy darajadagilardan biridir. Challengeimiz shartlari juda ham oson. Eng asosiy shartlardan biri: Beaubien uz profiliga obuna bo'ling va Beaubien mahsulotlarining 3 va undan ortiq o'zingiz istagan turlarini ishtirokida bolajonlaringiz bilan качественный, sifatli, четкий video oling. Uni просмотр lari zo'r bo'lsa, 10 ta eng yaxshi ko'rilgan, sifatli olingan videoni g'oliblarini o'zim aniqlayman va sovg'alarni o'zimni qo'limdan olasiz. Beaubiendan bunaqa imkoniyatni qo'ldan boy bermanglar. Hammanglarga omad yor bo'lsin. Auditoriyam, bir ko'rsatib qo'yinglar blogerlik qanaqa bo'lishini.